Assalamualaikum aziz dostlar, assalamualaikum barchalaringizga yana bir bor sog'lik salomatlik tilab qolaman. Agar ko'rayotgan bo'lsangiz bitta like tayamas degan umiddaman. Hozir video chiqaradiganimiz ham maqsad, ya'ni 14-chi mini o'yinimiz haqida video chiqaryapmiz. Bilet narximiz 500 rubl, 156 dona biletimiz qolgan. Ekranda sizlar bilan asab priyazni qilingan, albatta bitta bilet olib 399 dona ofshkalis va biletlarimiz. Prizlar soni yetsak 70 dona prizimiz bor. 70 dona glavni priz 1000 dollar. Undan tashqari 100 dollarlik, 5000 lik, 3000 lik, 2000 liklar hamma sizni kutyapti. Inshaalloh xudo xolagan bo'lsa ertaga final aniqlaymiz. Hammangizga omad. Kim bilet olmoqchi bo'lsa ekranda Sberbank hisob raqami qilingan Sberbankka xurshid deb chiqadi. Saqlan chekib taylang, biletingiz zinglab qoladi. Hammalaringizga omad tilayman. Katta shansingiz bor. Ustet qilingiz mana shu ekranga Sberbankka 500 dollar talab omadingizni sinab ko'ring. Xudo xolagan bo'lsa yaxshi tarzda o'yinimizni o'tkazaylik. Janingiz sog'sin, xayr bo'lsangizlar ham Allohning panohida bo'linglar. Do'stlar aziz, assalomu alaykum va rahmat Dubay degan. Yakta-yakta like qo'yamizlar. Xudo xohlasa 158 dona 156 ta. Bundagi bilet narxi 500 rubl, ofshka kalisa 399 dona. Xudo xohlasa 14 mo'jiz rafsodas. Hamma tomi omad mehoham yakta-yakta bilet bering. Ofshka 70 ta priz asta glavni 1000 dollar. Bat 100 dollar asta 5000, 3000, 2000. Hamma tomi omad da puno to xudovon. Faqat padeshga da bo'lsa hammasi qulmashadi.